Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuimiz sog'lom ovqat tayyorlash qoidalari. Demak, bugun biz siz bilan sog'lom ovqat tayyorlash qoidalari haqida gaplashamiz. Hammangizga ma'lum, bizni respublikamizda hukumatimiz tomonidan aholini to'g'ri va sog'lom ovqatlantirish masalalariga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Ovqat tayyorlash uchun bugungi kunda ishlatilayotgan mahsulotlarni foydalilik tomonlarini hamda zarar tomonlari haqida bugun gaplashamiz. Hamda to'g'ri va sog'lom ovqatlantirish qoidalari haqida o'rganib olamiz, bilib olamiz siz bilan. Ovqat tayyorlash uchun ishlatiladigan mahsulotlar avvalambor foydali va tabiiy bo'lishi kerak. Ekologik jihatdan sof hamda toza bo'lishi kerak. Ayrim taomlarni tayyorlashda bugungi kunda kolbasa hamda margarin kabi mahsulotlardan foydalanadi. Bu esa sog'lom ovqatlantirish qoidalariga ozgina zid desak bo'ladi. Yoki sog'lom ovqat tayyorlashda buni zararli tomonlari ham bor. Shuning uchun sog'lom mahsulotlarni afzal ko'rish lozim. Ovqat tayyorlashda ishlatiladigan mahsulotlar iloji boricha yangi bo'lmog'i kerak. Va ovqatga ishlatilayotganda yangi uzib olingan sabzavotlar hamda boshqa turdagi mahsulotlardan foydalangan holda taomlar tayyorlanishi kerak. Mahsulotlar demak tarkibida sun'iy rang beruvchi, xushbo'y hid beruvchi moddalar, turli xil konservantlar va boshqa kimyoviy qo'shimchalar bo'lmasligi kerak. Bu esa odam organizmi uchun juda zararli. Iloji boricha kam ishlov berish, ovqatga qancha kam ishlov berilgan bo'lsa, undagi foydali moddalar, vitaminlar, minerallar shunchalik ko'p saqlanib qoladi. Endi ovqat tayyorlashda vitaminlarni ayniqsa sabzavotlarda bo'lgan turli xil A, B, C, B1, B2, B3, B6, B12 kabi vitaminlarni yoki darmondorlarni saqlab qolinishi uchun mahsulotlarga issiqlik ishlov berilayotganda qozonning yoki idishning qopqog'i albatta yopiq holda bo'lgani maqsadga muvofiq. Endi turli xil gazaklar tayyorlashda biz sabzavotlarni turli tumanidan foydalanamiz, ko'katlardan foydalanamiz. Mana shuning uchun sabzavotlarni ayrimlarini biz xom holda ishlatganimiz ma'qul. Chunki xom holda, demak, qirg'ichdan o'tkazib yoki bo'lmasa somoncha shaklda to'g'rab tayyorlangan gazaklar tarkibidagi vitaminlar miqdori ko'proq hisoblanadi. Unga issiqlik ishlov berilganda esa tarkibidagi turli xil uglevod moddalari suvga o'tib ketishi mumkin yoki yo'qolishi mumkin. Ovqat tayyorlashning foydali usullari juda ko'p. Bular qaynatib pishirish, dimlab pishirish, qovurib pishirish, kam yog'da yoki ko'p yog'da qovurish usullari yoki bo'lmasa qovurish shkaflarida qovurib pishirish kabi usullardan foydalanadi. Bu usullarning eng foydaliligi bu suvda qaynatib yoki qaynatmada qaynatib pishirilgan taomlar hisoblanadi. Chunki bunda go'sht mahsulotlari, sabzavot mahsulotlari qaynatilganda ularning tarkibidagi oziqaviy moddalar, ya'ni oqsillar, yog'lar hamda uglevod moddalari va vitaminlari suvga o'tadi. Ya'ni qaynatmaga o'tadi va buni hisobiga esa qaynatmamiz quvvatga ega bo'lgan sog'lom taom hisoblanadi. Har qanday ortiqcha narsalar qo'shmasdan tayyorlash yuqorida aytganimizdek, demak, ovqatni mayonez yoki ketchup kabi zararli qo'shimchalar qo'shmasdan ham tayyorlash maqsadga muvofiq hisoblanadi. Bunday qo'shimchalar tabiiy mahsulotlarning ta'mini kesadi va ularning foydasini yo'qqa chiqaradi. Shuning uchun tayyorlayotgan taomlarimiz tabiiy mahsulotlardan tayyorlangani yaxshi. Kam kaloriyali ovqatlarning retseptlari ortiqcha qo'shimchalar bilan og'irlashtirilmagan taomlar nihoyatda mazali chiqishining yaqqol dalili bo'lishi mumkin. Foydali yog'lar, olimlar rafinadlangan yog'larning zararini aniq isbotlab berganlar. Shuning uchun ovqatni ulardan foydalanmasdan tayyorlash kerak. Yog'siz ovqat tayyorlashning ko'pdan-ko'p usullari mavjud. Bunda ovqat mazasiz bo'lmaydi. Siz har doim ovqatga tabiiy tayyorlangan soya qaylasi, limon sharbati va tomat pastasi qo'shib tayyorlashingiz mumkin. Sabzavotlarni
kam miqdordagi yog'ga suv qo'shgan holda dimlash tavsiya qilinadi. Demak, o'zi dimlashning ikkita usuli bor biz taomlar tayyorlashimizda. Birinchisi, demak, mahsulotlarni qovurib olib, masalan, qizg'ish qobi hosil bo'lguncha sabzavotlar, go'sht mahsulotlari, parranda go'shti yoki baliq mahsuloti yog'da biroz qovurib olinadi, jazlab olinadi. Ana undan keyin esa qaynatma quyilib, idishning qopqog'i yopib, dimlab qo'yiladi. Ikkinchi usulda esa go'sht mahsulotlari, sabzavot mahsulotlari qozonga yog'siz terib chiqilib, oz miqdorda, ya'ni mahsulotlarning qozondagi mahsulotlarning 3dan 1 qismiga qaynatma solinib, idishning qopqog'i yopilgan holda dimlab pishiriladi. Albatta, dimlash jarayonida mana bu mahsulotlarga, taomga xushbo'y ta'm berish uchun, hid, maza berish uchun albatta turli xil ziravorlardan foydalanishimiz mumkin. Endi ayrim mahsulotlar, masalan, go'sht mahsulotlari yoki sabzavot mahsulotlari dan taomlar tayyorlanayotganda, ayniqsa sabzavot mahsulotlarini po'chog'i tozalangan holda yoki bo'lmasa tozalanmagan holda suvda qaynatilishi mumkin. Tozalanmagan holda po'chog'ini tagida, po'chog'i ostida joylashgan turli xil uglevod moddalari hamda inson organizmi uchun zarur bo'lgan oziqaviy moddalar saqlab qolinadi. Ya'ni po'chog'i esa o'sha bunday moddalarni suyuqlikka chiqib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Ikkinchi usuli esa, demak, yoki bo'lmasa sabzavotlarni po'chog'ini archib, ana undan keyin suvda qaynatib tayyorlanishi ham mumkin. Mana bunda esa suvga o'sha kartoshka, sabzi yoki boshqa turdagi sabzavotlarni qaynatilganda ularni tarkibidagi oziqaviy moddalar, uglevod moddalari, ayniqsa kartoshkadagi kraxmal moddasi suvga ko'proq o'tib ketadi. Ayrim hollarda uy bekalari taom tayyorlayotganda masalan kartoshkani suvda qaynatib, suvini esa to'kib yuborishadi. Bu kartoshkani suvidan foydalangan holda boshqa turdagi taomlarni tayyorlashimiz mumkin. Masalan, kartoshka qaynagan suv, ya'ni tarkibida kraxmal moddasi ko'p bo'lgan suvni yoki qaynatmasini deymiz. Mana bu qaynatmani achitqili xamirlar tayyorlashda ishlatish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Endi mahsulotlar yog'da qizdirilganda to'yinmagan yog' kislotalari to'yingan yog' kislotasiga o'tib ketadi. Shuning uchun iloji boricha agardaki biz hayvonot yog'ini ishlatadigan bo'lsak, mahsulotlar tayyor bo'lgandan keyin uni oxirida yoki tayyor bo'lishiga yaqinroq solgan maqsadga muvofiq. Chunki u to'yinmagan yog' kislota sifatida saqlanib qolish ehtimoli ko'proq. Endi bundan tashqari to'yingan yog' kislotalari o'z navbatida buyrak kasalliklari, safro chiqish yo'llari infeksiyalari hamda oshqozon ichak yo'llari buzilishlaridan aziyat chekkan odamlar uchun juda zararli hisoblanadi va qolaversa o'sha ko'p muddat qovurilib, ustida qobiq hosil qilib, yog'da tayyorlangan taomlarni iste'mol qilinganda mana bu hosil bo'lgan to'yingan yog' kislotalari insonlarni semirish holatiga ham olib kelishi mumkin. Bu esa insonlarni semirib ketishi bu kasallikdan dalolat beradi. Agar ovqat tayyorlash uchun mo'ljallangan mahsulotlarning po'stlog'i iste'mol qilish uchun yaroqli bo'lsa, po'stlog'ini archmasdan turib, ovqatga solish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ko'pchilik foydali moddalar mahsulotning po'stlog'i ostida bo'ladi. Hali yuqorida aytganimizdek, va uni artib tashlash birinchidan foydali moddalarni ham olib tashlashga olib keladi. Ikkinchidan esa po'stloq foydali moddalarni mahsulotdan tashqariga chiqarmaydi yoki chiqarib ketishiga to'sqinlik qiladi. Hurmatli tinglovchilar, shu bilan bugungi lavhamizni tugatamiz. Keyingi lavhalarimizda esa ushbu mavzuni yana davom ettiramiz. Ko'rishguncha xayr. E'tiboringiz uchun rahmat.